bana işgal zor. İşgal zor. Ne ne kılma kola olsun sen? Bu dini ruhuna, sana olayı kurtarmam enge. Daha bayıyor mu zayıva çoğun. O bana işgal zor. O kim iman? Oy, daha bayıyor. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Men afsuski bugun yana video murojaat qilishga majbur bo'ldim. Sababi san'atkorlar, aktyorlar, qo'shiqchilar va shunga o'xshagan sportchilarga taklif qiladigan katta-katta zavodlar, firmalar va katta-katta tadbirkorlarimizga murojaat qilmoqchiman. Men 200 millionga bitta reklama roligiga tushib beraman desam, kimdir uchun juda katta pul, san juda katta pul so'rasan, bu pulga bitta reklama rolik ko'plik qiladi dedi. Lekin kimlardir uchun arzimagan pul ekan. Bo'pti, men beraman ukam. Men shu shuni narxing degan gaplarni qilishyapti. Katta-katta zavod xo'jayinlari, telefon qotdi, katta-katta biznesmenlarimiz qotdi. Men bitta narsani aytib qo'yaman. Men 200 millionga tushishim mumkin bir nima deydi, hali endi ko'tarilib kelayotgan katta-katta mana bu ish boshlayotgan tadbirkorlarimizga, lekin undan kattalarga tushmayman. Mana tushishim mumkin. Mana yaqinda kiyim-kechak do'koniga tushdim. Leon Brand, Next degan. Keyin Buknovi kompaniyasiga tushishim mumkin 200 millionga. Lekin men misol uchun JM'ga yoki Imzo'ga yoki Sochne Dalina yoki shunga o'xshagan yoki Manzavod bo'lishi mumkin. O'zbekistonda eng katta zavodlarimiz, eng katta O'zbekistonda eng o'zini bir brendli darajada hisoblagan firmalarga yoki zavodlarga yoki biznesmenlarimiz reklama roliklariga men 200 millionga tushmayman. Shuni aytib qo'y. Moshna zavod bo'ladimi? Gilam zavod bo'ladimi? Bir kunda deylik kamida bir 1 million 2 million dollar oborot qiladigan zavodlarimizni reklama roliklariga men litso bo'lib reklamasiga tushib berishim uchun kamida 1 milliardga tushib beraman. 1 milliarddan 1 so'm kamiga men O'zbekistondagi eng katta lider o'sha qurilish sohasiga, dom qurilishlarimi yoki boshqa reklama roliklariga men tushmayman. Boshqa san'atkorlarimiz, reyting san'atkorlarimizdan ham iltimos qilgan bo'lardim. O'zlaringiz yuzlaringizni qadrlanglar degan narsa. Agar pullaringiz yetmasa, undan kamiga boshqa yulduzlarimiz ham bor, ana olinglar. Davron Kabulov olinglar, Munisa Rizayevani olinglar. Mana Halimaxonlarni chaqiringlar. Yoki mana boshqa aktyorlarimiz bor. 50 ta aktyor olib kelib qo'ysangiz bo'ladi 200 millionga, 300 millionga. Kimlardir mana norozi bo'ldi. Sen 200 million ham so'rasan tiroylik uchun dedi. Lekin mana kimlardir bo'ldi, men beraman, ertaga kelib tushib ketgan deyapti. Men ularga men tushmayman 200 millionga. Eng kamida 1 milliardga tushishim mumkin. Shuning uchun mana xohlasangiz boshqa san'atkorlarni taklif qilinglar, lekin men hech qachon tushmayman. Mana avtoraqam firmasi bilan kontrakt qildik. Tasdiqlayim degan o'zimiz aniq ochdik, lekin bundan kamiga men tushmayman. Ey, ovora ham bo'lmanglar, menga aloqaga chiqib, men undan ko'ra pulsiz uyda o'tirganim yaxshi. Lekin yana shu narsani aytib qo'yib, menga kimdir reklamaga tushganligim uchun agar 1 milliard beradigan bo'lsa, men uni juda ham katta qismini men xayriya ishlariga sarflamoqchiman. Tuzib qo'ygan ro'yxatim bor. Juda ham qiynalgan, ezilgan, bugungi kunda juda ham pul zarur bo'lgan oilalar bor. Men o'shalarga bermoqchiman. Va har doim shunaqa qilib kelaman. Bu faqat bu narsani men ko'rsatmayman. Bu narsani ko'rsatish juda ham noto'g'ri deb hisoblayman. Kimdir o'sha narsani to'g'ri deb hisoblaydi va o'sha narsa orqali o'zini bir reklama qilib piar qilayotgani ham bor. Lekin men xayriya ishlarimizni hech qachon birovga aytish ham, ko'rsatish ham, bu narsani bildirish ham xohlamagan bo'lar edim inson sifatida. Shuning uchun sizlar iltimos, sizlar bizani yuzimiz orqali o'sha bizneslaringizni rivojlantirasizlar. O'zbekistondagi eng katta zavodlar sizlar. Nima sizlar uchun 1 milliard pul sizlar uchun hech narsa emas.
Şu üçün işte birinci şüphülü bize maç şüphere ama rolikleriz ki. Bu mesela özlerden bilirse bu mümkün de. Eğer maç şüphere ama sizlerin rolikleriz, sizlerin zavutlarız bütünle sınıp yoğup geçeceğim mümkün. İyi mani bitti 100 milyon arkasından sizler kança biznes kılarsınlar, kança pul toparsınlar, kendimde 100 milyar pul toparsınlar, 200 milyar toparsınlar. Bilemem ne pul abarat kodkenleriz, ne pul topuşlarız ama cüdem yaşlı bilemem. Doğru mu? Şu üçün menge bitti interviyde bana gidip koydu indip durup, mani özleriz, karışlarız olan olca, man ustalimden uşağmakçı bulup durup, anaka kimiyle, hala genç oylarız, anaka dışarız mümkün, lakin man O'zbekistonda eng lider kompaniyalarga, eng lider firmalarga, eng lider zavodlarga, fabrikalarga men 1 milliarddan kamiga tusha olmayman, tushmayman reklama roligiga, hech qachon tushmayman. Va boshqa ijodkorlarimizdan ham iltimos qilgan bo'lardim. Sizlar ham o'zlaringizni, qadrlaringizni bilinglar, zo'r bo'ladi. Eshito bizani yuzimiz orqasidan juda o'ta katta bizneslar bo'ladi. Omadlaringizni bersin. Ming bor uzr agar gapim yoqmagan bo'lsa.